الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kadirli birodarlar, bugungi jonli muloqotimiz safar mobaynida yo'lchilik asnosida bo'lyapti. Bugun erta tongda Toshkent Azimga kelgan edik. Inshaalloh mana hozir orqaga qaytyapmiz, vodiyga. Yana o'zimizni qishlog'imizga qaytyapmiz. Haq subhanahu va taolo bu safarlarimizni barakotli qilsin. Alhamdulillah, ko'zlagan maqsadlarimizdan afzal natijalarga erishdik. Rulamiz endi rulda emasman, rulda akamiz borlar. Markabni boshqarib ketyaptilar. Savol-javoblar bo'lsa, dildan suhbat mavzusida, safar ilinjida davom etamiz. Safarning sunnatlari bor. Safar payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning ko'p sunnatlari qatorida sanaladi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam safarga chiqadigan bo'lsalar, 2 rakat namoz o'qirdilar. Safardan qaytib kelganlarida ham 2 rakat namoz o'qirdilar. Yana sunnatlardan biri safarga chiqish va safardan qaytish masjidda boshlab, masjidda tugardi. Ya'ni masjidda 2 rakat namozni o'qib chiqardilar. Qaytganlarida ham birinchi kiradigan joylar masjid bo'lardi. To'g'ri uyga kirib olmasdilar. Masjidga kirib 2 rakat namoz, safardan qaytish namozini o'qirdilar. Keyin kirardilar. Bu ham bir ma'lumot sifatida. Imkoniyati bor odamlar shu ishni qilsa afzal bo'ladi. Safarga chiqishda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam eshikdan, uydan chiqishlikdagi duoni o'qirdilar. Bismillah, tavakkaltu alalloh. Ala hawla wala quwwata illa billah deyadilar. Ya'ni bismillah bilan chiqaman. Ko'chaga chiqish, safarga chiqish boshlanishi. Tavakkaltu alalloh derdilar. Tavakkaltu alalloh, Allohga suyandim degan. Safarga chiqayotgan odamning kimga suyanishligi qalbida ma'lum bo'lish kerak. Ya'ni faqat Allohgagina suyanaman. Chunki Allohdan boshqa suyansa, suyanganingizga turib beradigan boshqa zot yo'q. Odamlar do'st yor ko'pligiga ba'zan suyanib qoladi. U suyanmaslik kerak. Chunki bir qiziq gap bor. Sochimdan ko'ra do'stim ko'p degan odam musibat tushganda bir qarasin, o'zini kal ekanligini ko'radi degan bir qiziq gap bor. Suyanadigan zot Alloh taolo ekanligini doim bilishimiz kerak. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam tavakkaltu alalloh deganda shu darsni bizga berganlar ummatga. Ya'ni yaxshi bilishimiz kerakki, suyansak bo'ladigan zot Alloh taolo. Boshqa odamga, boshqa nimaga deb suyansangiz, u suyangan tog'da kiyik yotmaydi. Shuni yaxshi bilish kerak. Rasulullohning duolaridan shu hikmatni olishimiz kerak. Wala hawla wala quwwata illa billah. Bu havl ham quvvat ham yo'q, illa Alloh bersa bo'ladi degan ma'noni beradi. Havl nima desa, lug'atda o'zgarish ma'nosini beradi. O'zgarish, bizni holatimizni o'zgartiradigan zot faqat Alloh taolo. Quvvat bu biz bilgan, o'zimiz bilgan quvvat. Lekin ba'zi ulamolar bu duoni havldan murod gunoh uchun sarflanadigan quvvatga havl deyiladi deyishgan. Quvvatdan murod savob ishlarga sarflanadigan ishlarga quvvat deyiladi. Ya'ni gunohdan to'xtash imkoniyatimiz ham, savob ishlarni qilish imkoniyatimiz ham aslida yo'q. Illa Alloh bersa bo'ladi. Bu tavfiqni Allohdan so'rashimiz kerak. Safarga chiqayotgan odamlar havla wala quvvata illa billahni aytishligi sunnat amallardan bo'ladi. Markabga o'tirardilar. Markabga o'tirganda avvalo 3 marta Allohu akbar, Allohu akbar, Allohu akbar derdilar. Keyin undan tashqari markab duosi bor. Subhanallazi sahhara lana hada va ma kunna lahu muqrinin derdilar. Ya'ni subhanallazi
sahhara lana hada. Alloh shunday pok zotki bu narsani bizga bo'ysundirib qo'ydi. Mingan markabingiz har qanaqa vaziyatda sizdan quvvati kuchli bo'ladi. Ot odamdan quvvat darajasida kuchli, fil quvvat darajasida kuchli. Hozirgi kundagi markablarning hammasi nechta ot kuchiga ega. O'shalarni bizni Alloh subhanahu va taolo bergan iqtidor bilan ularni Xudoy taolo bizga bo'ysundirib qo'ydi. Uni shukrini ado qilishimiz kerak. Ona kunna lahu mukrimin. Bizda bunga imkoniyatimiz yo'q edi. O'zimizdan o'zimizni bo'ysundira olmasdik. Illa Alloh taolo uni bizga bo'ysundirib berdi degan e'tirofni qilish kerak. Bu ham safar duolaridan biri hisoblanadi. Allohumma inni as'aluka fi safarina hada. Ey Parvardigora, biz mana shu safarimizda al birra va taqvo, sendan yaxshilik va taqvo so'raymiz. Allohumma inni as'aluka fi safarina hada al birra va taqvo. Shu duo bilan chiqardilar. Demak, safarda eng kerak bo'ladigan narsalar yaxshilik va taqvo ekan. Agar taqvo bilan orzu qalansangiz, dunyo hayotingizda ham, oxirat hayotingizdagi safaringizda ham albatta yutuqqa erishasiz. Shuning uchun ham iloji boricha taqvoni zodir oxiri qilib olishimiz kerak. Taqvo nima? Taqvo g'ubatda saqlanish degani. Saqlanish, ehtiyot bo'lish, qo'rqish ma'nolarini beradi. Istilohda bo'lsa, Alloh subhanahu va taolodan qo'rqish, Alloh subhanahu va taolo chizgan chegaralardan muhofazasini qilish, saqlanish lug'at istiloh ma'nolarini beradi. Buni salaflarda ham ko'p ta'riflari bor, xususan Hazrat Umar radhiyallohu anhu'dan alohida ta'rif bor, eng go'zal ta'riflardan biri. Aytganlarki, taqvo deganlar bir tikan bosgan daladan oyog'ingga tikanni tegizmasdan o'tib ketishing taqvo deganlar. O'sha tikan lik joyga kirasiz, oyog'ingiz yalangoyoq, lekin tikanlarni oyoqqa kirgizmasdan o'tib ketishingiz kerak. Shuni taqvo deyiladi. Tikan gunoh, katta dala dunyo, o'tib olish, shu dunyodan o'tib olishga misol tamsil qilingan juda go'zal ta'rif. Taqvo zodi rohilasi bor odam hech narsadan tashvish qilmay qo'yaversin. Alloh taolo Qur'oni Karimda aytadiki, وَمَنْ يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَلْ لَهُ مَخْرَجًا. Kim Allohdan taqvo qilsa, Alloh taolo unga chiqar yo'l ko'rsatadi, chiqar yo'l tayyorlaydi, hozirlaydi. وَيَرْزُقْهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبْ. Va unga o'zi o'ylamagan joydan rizq ato qiladi. وَمَنْ يَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ. Kim Allohga tavakkul qilsa, فَهُوَ حَسْبُهُ. Alloh taolo kifoyadir. Tavakkul qilishlikka Alloh kifoya. Taqvo qilishlikka Alloh loyiq zotdir. Shu narsalarga e'tibor berishimiz kerak. Qisqacha gapimiz shu. Arablarda yana bir go'zal maqol bor. Maqolni muhasibi aytganmidilar, muallif ismida yo'q. Aytganlarki, idaktasan mar'u libasat taqvo fa kullu libasin yartadihi jamil. Agar inson taqvo libosini kiyadigan bo'lsa, siz agar taqvo libosini kiyib oladigan bo'lsangiz, keyin nimani kiysangiz ham yarashaveradi. Qopni shunday ikkita momni teshib turib, qo'lingizni tiqib, boshingizni teshib kiyizib qo'ysangiz ham, taqvo bilan ziynatlangan bo'lsangiz, u kiyim sizga yarashib turaveradi. Agar taqvoingiz bo'lmasa, Alloh subhanahu va taolodan hayoingiz bo'lmasa, Alloh subhanahu va taolo qo'ygan chegaralarni muhofaza qilmasangiz, dunyoning eng qimmat kiyimini kiyib olgan bo'lsangiz ham, ahli salohlarning ichida, farosat egalarining nazdida juda xunuk ko'rinib turaverasiz. Bir odam kelgan ekan, farosat o'rtacharoq odam. Menga qancha narx berasiz deb. Qancha narx bo'lishi mumkin desa, farosat ahli aytgan ekan, nasa borsa $1000 turasan deb. Yo'q, eynimdagini o'zi $1000 turadi desa, hali ham o'sha eyningni aytyapman $1000 deb, o'zingni 2 tiyinga olmaydi hech kim degan. O'sha inson o'zi aslida tuproqdan keldik, tuproqning ustida yuramiz,
tuproqqa ketamiz. Aslini olganimizda, asli ma'noda hech narsaga arzimaydi inson. Qachon arziydigan bir narsaga ega bo'ladi? İmoni bilan arzirlik insonga aylanadi. Alloh taolo Qur'oni Karimda shu insonga, mu'minlarga xitob qilib, "Avzu billahi minash-shaytonir rojim. Va ma ya'bahu robbi va ma ya'bu va ma ya'bahu bikum robbi laula du'a'ukum" deydi. Robbim sizlarni hech bir e'tiborga olmaydi. Mana Parvardigor jalla va ala Alloh subhanahu taolo bizlarni e'tiborga olmaydi. Ya'ni qadrimiz yo'q Allohning nazdida. Agar duoinglar bo'lmasa, ay iymon, iymonimiz bo'lmasa Alloh taolo bizni e'tiborga olmaydi. Allohning nazdida e'tibor qozonishimiz mumkin bo'lgan yagona sifatimiz iymonimiz. Iymondan boshqa faxrlanadigan narsamiz yo'q. Nima bilan faxrlan? Moli dunyo bilan faxrlanasizmi? Moli dunyo bilan faxrlanaman desangiz, kofirlar allaqachon o'tib ketib bo'ldi sizlardan. Dunyo matosini qaysimizda biz besh qadamsiz, ayting. Biz yagona faxrlansak arziydigan yagona sifatimiz bor bu iymonimiz. İmon bilan biz Allohning nazdida qadr topamiz. Faqat kazzabtum fasawfa yakunu lisana. İmonni İmonni yolg'onga chiqardinglar, ya'ni bu mushriklarga, payg'ambar alayhissalom atrofidagi kofirlarga Xudo taolo xitob qilyapti. Payg'ambarga yolg'onchi dedinglar. Tez kunda buning natijasini ko'rasizlar deydi Alloh subhanahu va taolo. Safarimizda bu beton kedagan joyda ketyapmiz hozir. Buyoqlari ko'rib dalalar. Bug'doylar pishdi, alhamdulillah robbil alamin. Bug'doylarni o'rishib boshlayapti. Alloh taolo bug'doy ekkan dehqonlarimizga barakot bersin. Xazinamizni Xudo taolo to'ldirsin. Dehqon boy bo'lsa, millat boy bo'ladi. Lekin achinarli holat, ba'zi o'rinlarda dehqonning kasasi oqarmayapti. Bunga nima sabab? Ko'p narsa sabab deb o'ylayman. Birinchi o'rinda ilm sabab. Dehqonlarimizda ilmga bo'lgan intilish yo'q. Dehqonchiligini ham ilmi bor axir. Bizning qishloqda mana gap so'z eshitib yuribmiz. Bir birodarimiz 15 sotik yeriga kartoshka ekkan. Kartoshkani ekkan, chopgan, dorilagan, hamma narsa qilib oxiri hosiliga chiqquncha 2.5 million so'm sarflabdi. Hosil chiqqandan keyin 1 million 200 mingga sotibdi. 1.5 million, 1 million 200 ming, 300 ming zarar ko'rgan, uni ustiga mehnat, vaqt, fursat hamma isrof bo'lgan. Kartoshka narxi tushib ketdi bu yil. O'tgan yil oldingi yillar 2.5 mingga, 3 minggacha chiqib ketgan edi. Bu yil 800 so'm o'rtachalarda 300 so'm sotishyapti. Dehqon bechora, dehqon kosa sotmayapti. Nima qilish kerak? Yer strukturasini o'rganish kerak. Bu yil ekiladigan narsani kvotalarini o'rganib chiqish kerak. Nima zarur bu yil? Xalq nimaga ehtiyoj ko'proq? Kartoshka ekan deb ekib emaslik kerak, har yili kartoshka topadi. Mushtaqangi achinarli holatlar bor. Alloh taolo shu dehqonlarimizni kasosini oqartirsin. Yevropalarda o'sha fermerlar hamma narsani ilmiy asosda kompyuterlashtirgan holda davlat ehtiyojidan kelib chiqib, davlat ham bunga e'tibor berish kerak. Mana shu narsa, mana shu narsa bu yil zarur xalq uchun degan ma'lumot informatsiyalarni berish kerak, shu asosda dehqonchilikni qilish kerak. Xo'p. Qisqacha suhbatlarimiz shundan iborat edi. Savollarimiz bo'lsa, savol javob qilamiz. Internetimiz yo'qolib qolish ehtimoli ham bor. Yana bitta yaxshi ma'lumot aytayin. Toshkentdan to Namangangacha bo'lgan yo'nalishda nechta ham post bor edi. Bitta postda 2 soatlab, 3 soatlab qolib ketardi bechora bu shofir akalarimiz, taksistlik qiladigan, kirakash qiladiganlar. Yo'q hozir ularni birortasi. Pasport bo'lmasa, ona ustini og'zidan keltirib olishardi. Orqaga qaytib borib olib ketish kerak pasportni. Taxminan 100 km yurib qo'ygan, qaytib borib olib ketish kerak. O'sha narsalar yo'q. Yaxshi, alhamdulillah. Yana bitta chiroyli hodisa, taxminan bir 15 ta sanadikmi? Radar 15 taga yaqin radar qo'yib qo'yishibdi, fotoradarlar.
Hozir mana 60 ketyapmiz. Yuragimiz siqilib ketyapti. Gazni bosib bo'lmayapti. Radarga tushasiz. Bitta radarga tushsangiz 350 ming, 400 ming, 500 ming, 600 ming, 1 million mashaqa ishtirofga ko'paygan sur ko'payib ketaveradi. Bu nimaga dalolat qiladi? Ya'ni avtokatastrofalarni kamayishiga olib keladi. Alhamdulillah yaxshi. Sekin yurib ham manzilga yetsa bo'lar ekan. Sekin yurib keldik Toshkentga, mana sekin yurib qaytib ketyapti Toshkentga. Inshaalloh yetib boramiz. Tez yurganlarning ko'pi tez yurib borib manzilga yeta olmay qoladi. Bu yaxshi emas. Bu yaxshi alhamdulillah. Keyin yana bir narsani aytadi. Yo'l harakati qoidalari shar'iy nuqtai nazardan belgilangan tartibga amal qilmaslik shariat nuqtai nazaridan harom hisoblanadi. Qizil chiroqdan o'tish harom hisoblanadi shariatning nuqtai nazaridan. Bir birodarimiz savol berdi, bir akamiz deydi, o'sha o'zini aybi bilan bir odamni urib yubordi deydi. Lekin o'zi o'shani aybdor deb his qilmayapti o'zini. O'zini aybi bilan bo'lgan deydi. Mana shu aybingiz bilan bo'lgan ishlarda Allohning huzurida ham javobgar bo'lasiz. Har birimiz o'zimizni vazifamizni qoyil bajarishimiz kerak. Shafyormisiz? Siz qoidani bilishingiz kerak. Qoidaga ko'ra yurishingiz kerak. Xalqlarning madaniyat o'lchovlari turli o'lchov bilan o'lchanadi. Ba'zan ilmiy asosda Nobel olganligi bilan o'lchaydi ba'zilar, kitob yozganligi bilan o'lchaydi, kashfiyotlar bilan o'lchaydi. Yana madaniy odobini yo'l harakati qoidalariga amal qilish bilan ham o'lchaydi. Qaysi millatda yo'l harakati qoidalariga amal qilishlik me'yorida bo'lsa, o'sha millatning odob saviyasi me'yorida bo'ladi. Shunga qarab belgilayverasiz. Mana shu 15 ta radarni qo'yishlik bir ma'noda bizni shafyorlarimizni ham odob madaniyatlarini oshiryapti. Xoh u majburiy bo'lsin, xoh o'zlaridan kelib chiqqan bo'lsin, alhamdulillah bu ham yaxshilik. Safar Rahimov degan birodarimiz so'rayaptilar. Assalomu alaykum domlar. Safar namozi haqida gapirdingiz. Nafl namoz o'qish makruh bo'lgan bomdod va asr namozidan keyin ham uni o'qish mumkinmi dedilar? Yo'q, makruh bo'ladi. Shunaqa vaziyatlarda farz namozini o'qilayotganda u nafllarni niyati ichida o'tib ketaveradi. Bunaqa paytlarda o'qilmaydi. Salom bergan birodarlar bizga va alaykum assalom va rahmatulloh. Sanjar Rahman degan birodarimiz kartoshkani arzon bo'lishini oldini oladigan davlat, ya'ni nazorat etish kerak menimcha. Dehqon bilmaydi-yu qayerda kim qancha ekkanini. Ha, oldingi boshchi zolim edi dedilar. Afandadan sen o'zingni xotiniga kalishob bermagansan degan gapidan bo'ldi. Kechqolaman, yo'qsa ertaga ertaga olsam bo'ladimi? Afandini o'zingni xotiniga kalishob bermagansan deydi-yu. Mavzuga nima aloqasi bor? Kartochkani davomida falon chiza olmadi degan. Do'xirimiz kechga borib qolsam, kechga ham ketaveradi ichimizda. Ketaveradi. Toshkentga kelyapsizmi? Yo'q, Toshkentdan qaytyapmiz. Toshkentdan qaytib, o'zimizni cho'stimizga ketyapmiz. Jamshidbek Qarabayev ustoz salovat aytgan shirin bola o'g'lingiz bilibdilar. Ha, o'g'lim Muhammad Zaki. Shu salovatdan boshqa gap o'ylmaydi o'zi. Xo'p, Sunnatulloh Hamidullayev degan birodarimiz. Minaturiya asoschisi Kamoliddin Behzod Navoiy davrida yashab ijod etgan, bunga qarshilik bo'lmaganligi miniatyurada jonli bo'lsa-da juda ham kichkina va aynan biror shaxs tasvirlanmaganligi uchun joizligi haqida gaplar asoslimi debdilar. Bu Navoiy davrida yashagan bo'lsa, falon davrda, Amir Temur davrida yashagan bo'lsa va ba'zi ishlarni qilgan bo'lsa va u ishlar kitoblarda joriy bo'lib qolgan bo'lsa, u shariatga ko'ra muvofiq, shariat shundan olinadi degan asosni bermaydi. Shu qoidani yaxshi bilish kerak. Shariatning asoslari bor. Shariatning asoslari Qur'on, hadis shariflar va hadis shariflarning asosiga qurilgan ijmo va qiyosga asoslanadi.
keyin undan keyin 6 ta yana manba bor. Unga ixtilof bor mujtahidlar o'rtasida. Lekin bu 4 ta manbaga ixtilof yo'q. Kamoliddin Behzod Navoiy davrida yozgan, chizgan bo'lsa, u ruxsat bo'lib qolmaydi. Ya'ni u Kamoliddin Behzod yoki Alisher Navoiy kabi zotlar shariatning manbalari emas. Ya'ni Navoiy qilgan ekan shu ishni, o'sha falon chiqgan ekan shu ishni deb qilib ketilmagan. Bu birinchi tushunishimiz kerak bo'lgan narsa. Ikkinchisi miniaturalar agar inson shakli bo'lmasa, jonzot shakli bo'lmasa, qandaydir qo'g'irchoqqa o'xshagan shakllar bo'lsa, unga ijozat borligi to'g'risida o'sha bolalarni o'yinchoqlari to'g'risida Hazrat Oysha onamizni ning o'yinchoqlarini misol qilib dalil keltirishadi. Unga o'xshagan narsalarga ijozat berishadi. Lekin miniatura deb odamni shaklini chizib, odamga o'xshatib bir belgilarni qilishligini ulamolar man qilishadi. Hayda, gazli bor ekan. Gazsiz olaylik. Umuman kansiz yo'qmi? Kansizim bo'ldi. Qo'yuvdik. Men ishlamayapti. 3 kun ishladim. Gazsiz. Mana polvonlar qaydandir chiqadigan joyini chiqmaydi deyishdi. Lekin chiqib ketdi. O'sha ham bugun qilishadi deb tushundim. Men de mana telefondaligizga yopib qo'ydim o'yinni. Savollarimiz ham yo'q ekan. Kunimiz ham isib ketdi. Mashinamizga konditsioner qo'yilgan ekan, ishlamayapti ekan. Bismillah. Ochib berasiz? Nima deysiz? Ochib bering. Xo'p, Jamshidbek Qarabayev ustoz Telegramdan videolarni tortib oladigan qilib tashirib iltimos etdilar. Sahrayant qilib bo'lmaydimi bizda o'zimiz telefonda menimcha sahrayant qilsak bo'lsa kerak. Texnik tomonlarini aytganmiz birodarlarimizga, uni qarashadi xudo xohlasa. Mansurjon To'rabayev degan birodarimiz, shom namozidan keyin Tuhfai Rasul namozi o'qiladimi? O'qiladi, shu joizmi debdilar. Tuhfai Rasul degan namoz yo'q o'zi aslida. Shariatda yo'q, ya'ni payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Tuhfai Rasul degan namoz o'qimaganlar. Namozning bunaqa nomi yo'q, ya'ni sahobalarda yo'q, tobiiylarda yo'q, lekin shomdan keyin o'qiladigan 2 rakatlik Salatul Avvabin degan namoz bor. Avvabin namozi bor. Bu Avvabin namozi o'sha shomdan keyin 2 rakat o'qilishligi bor. Yana Buxoriyda bir hadis bor, u choshgoh namozida, ya'ni quyosh chiqqandan keyin 15 minutdan keyin o'qiladigan namoz bor, uni ham Avvabin namozi deyiladi. Shomdan keyin o'sha 2 rakat o'qilgan namoz Tuhfai Rasul emas, Salatul Avvabin. Avvabinlar namozi deyiladi. O'shani o'qish joiz. Qayerdan sizni so'raganlar bor ekan. Chustdan, aslida Chustning Karkidon degan qishlog'idanmiz. Chustning Karkidon degan qishlog'idan, shundan Toshkandiy deydimi? Keyin Toshkentga ko'chib ketganmiz. Toshkentlik, propiska ham Toshkentda hozir. Aloqada turamiz. Abdurazzoq G'aniyev degan birodarimiz, aloqaga qachon kelasiz? Tilovatingizni sog'indik debdilar. Hozir aloqadan qaytdik, peshinni aloqada o'qidik. Domlamizga iqtido qildik, Mo'minjon domlamizga.
keyin chiqib qaytdik. Bu Afsona degan bizni mahallamizda do'konlar majmuasi bor. O'sha joyda bizning Abduqodir degan birodarimizni Tasmim nomi bilan do'koni bor. Tasmim. Tasmim degani o'zi yarashiq degani, o'zi o'zbekchasiga yarashiq. Turklarda shik deydi, shik. O'zi aslida designer deydi inglizlarda, ya'ni dizayner ma'nosida. Shu joyga ham kirdik, biroz kiyimlari yaxshi, arzon sifatli bo'lganigami, vibr qolmabdi, kam vibrlari. Bir narsa olmoqchi edik. Taklif qilamiz, o'sha joyga kirdik va biz qaytdik orqaga. Tushga Namangan qaytib ketyapmiz. Alloh nasib qilsa, 15 kunlarda qaytib kelsak kerak. Rasmiy ish bilan ketyapmiz hozir. Norunda bo'lamiz, Alloh nasib qilsa, Norun viloyati, Namangan viloyati Norun tumanida bo'lamiz. Inshaalloh 10 kun, 15 kun. Xayratjon Mirqatjiyev degan birodarimiz. Assalomu alaykum va rahmatulloh va barakotuh. Taqsir zuhon namozi qachon o'qiladi? Zuhon namozi zuhoda o'qiladi. Zuhon quyosh chiqqandan keyin 15-20 minutda vaqti kiradi. O'sha paytda o'qiladi. Jamshidbek Qarabayev degan birodarimiz. Ustoz, la ilaha illalloh deganimizda labimiz labimizga tegmaydi. Buni hikmatini aytib bersangiz debdilar. Savolning hikmati siz so'ragan hikmatdan ham hikmatli bo'ldi. Buni nima hikmati bor? La ilaha illallohda lab-labiga tegadigan qalb ishtirok etmagan shu. Ba'zilar endi vafot topayotganda osonroq bo'lsin, labini qimillamasdan bo'lsa ham tili bilan aytib qo'yaversin degan ma'noni aytishadi. Lekin bu darajaga, ya'ni bunaqangi gaplarga ko'p urg'u bermaslik kerak. Chunki bu gaplar o'shalarga biz bahona topib bermasligimiz kerak. Haqorat qilsak ham mana til-tilga tegmayapti, lab-labiga tegmayapti degan gapiga bahona qilib bermasligimiz kerak. Bunaqa narsalarga hikmat qidiravermaslik kerak. La ilaha illallohni o'zidan ortiq hikmat yo'q. Eng katta hikmat la ilaha illalloh. Jamoliddin Temirov, kechqurun Namanganda edi shekilli davlat debdilar. Ha, kechqurun Namanganda edik. Revanch uchun borgandik matchga, futbolda yutqizib qo'ydik. 3 ta gol urdik. Birodarlar, biz uzilib qolyapmiz. Uzilib endi, chunki betonkada ketyapmiz. Savol javoblarimiz ham